spondilolistes maketda ko'rsatib o'taman. Bu odam umurtqa pog'onasining maketi yonboshdan qaraganda, orqadan qaraganda va tepadan qaraganda. Tepadan qaraganda normada bu yerda orqa miya yoki uni tolalari, konskiy xost deymiz, o'tadi, karishoklar o'tadi va ushbu karishoklar har bittasi o'zini uruvinidan, o'zini pog'onasidan chiqadi. Spondilolistes bo'lishiga sabab bu odatda mikrotravmalar yoki degenerativ o'zgarishlar yoki o'smalar oqibatida paydo bo'ladigan umurtqani mo'rtligi va qandaydir provokatsiya qiladigan faktor bo'lganda ushbu umurtqa pog'onasidagi mavjud sustavlarni, ya'ni bo'g'imlarni dars ketishi, ularda paydagi ularni paylardagi nozikalanish oqibatida ushbu bo'g'imlar nagruzkaga chidolmay sinib ketish oqibatida umurtqa pog'onasida nestabillik hosil bo'ladi va umurtqa pog'onasi yoki pastdagi umurtqaga nisbatan oldinga yoki orqaga siljib qoladi. Bu holatda agar bu protsess tugallanmagan bo'lsa, ushbu kasallik bilan yurgan lekin haligacha nestabil bo'ladigan bo'lsa, bu umurtqa pog'onasi har safar harakat qilganda odam harakatlanishi kerak bo'lmagan proyeksiyada, ya'ni oldinga, orqaga yoki yonboshga siljishi mumkin. Odatda umurtqa pog'onasi faqat gradusni o'zgartirgan holatda egiladi. Bu holatda bizda kuzatiladiki, umurtqa pastdagiga nisbatan yuqoridagi umurtqa pog'onasi borib keladi. Va quyidagi aytib o'tilgan o'sha kuchli og'riqlar va shu kabi shikoyatlarga sabab bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, umurtqa pog'onasi listezi asosan o'sha dugatros sustav deymiz. Umurtqa pog'onasidagi bo'g'imlarda dars ketishi oqibatida kelib chiqadi. Odatda bu sohada qon aylanishi juda ham sust bo'lgani uchun, bu suyaklar qon bilan juda ham kam ta'minlangani uchun bu suyaklarni bitishi juda ham qiyin. Shu sabab bemor har safar harakat qilganda o'sha endi bitayotgan suyak ham joydan chilib ketadi. Shuning uchun umurtqa o'z holatiga qaytmaydi. Spondilolistes nestabil holatida qoladi va bu biz shu holatda agar bunaqa holat kuzatiladigan bo'lsa, albatta operativ muolaja taklif qilamiz.